Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Tohirjon Qobilov. Hurmatli do'stlar, hozirda biz Paxtaobod tumani Ahillik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Parvoz ko'chasida turibmiz. Aynan bu yerdagi sharoitlarni qanchalik bugungi kundagi jamiyatimizga to'g'ri kela oladi deb turib, tegishli mutasaddilarimizga savol bermoqchimiz. Aynan bu yerdagi holat, ya'ni tekin bassen desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Tegishli mas'ullarimiz bu holat bo'yicha qanday munosabat bera olishadi? Menga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu muammo yuzasidan bu yerda yashovchi aholi vakillari bir necha marotaba o'sha mahalla raisiga, hokimliklarga murojaat qilgan, lekin seni gaping bizga bir tiyin degandek mana shu jumlalar bilan hokimiyat vakillari hamda mutasaddi tashkilot organlari hech qanday e'tibor bu yerga qaratishmayapti. Aynan nima sababdan? Menga berilgan yana ma'lumotlarga qaraganda 2022-yilda ushbu mahalla, ya'ni ushbu ko'cha obod qishloq dasturiga kiritilgan deb turib menga ma'lumot berishdi, lekin obod mahalla bilan obod mahallaga tushgan mahallani o'rtasidagi farqni hech qancha emasligini ko'rib turibmiz. Xo'sh, endi xudo xohlasa men aytib o'tyapman. Bu yerdagi muammolar yuzasidan men oxirgacha boraman. Aynan bu muammolar qachon hal etilsagina ana o'shandagina to'xtashim mumkin. Lekin ungacha mana shu muammolarni yoritishdan hech qachon to'xtamayman. Mahalla bo'yicha bilganlaringizga nima bo'lgan, aynan nima sababdan holatga kelib qoldi? Bizi bu mahallani avvaldan remontga tushgan, tenderga tushgan deb e'lon bo'lgan. Qish, yoz, yozu mayli issiq kunlar, kuzda, qishda hamma yo'q, ko'lchak ahvol, mosha ahvolda. Svetlarimiz yo'q bo'ladi, bor bo'ladi, suvlar yana undagi tanqis. Hamma joyda qiyinchilik bo'lganda bizni qishlog'imizni, shu Ahillik mahallasining farovon ko'chalari ham shulardan biri bo'ladi. Endi bizning fikrimiz, endi shu mahallani 2020-yil, 2021-yil remont qilib beramiz degan, asfaltlashtiramiz degan, lekin mana 22 tugayapti, hali asfaltga shag'alam to'kilgani yo'q. Demak, sizlar bu muammolar bo'yicha mahalla raisiga, mahalla faollariga, undan keyin hokimiyatga murojaat qilgansizlar-a? Qilingan bu bo'yicha qilingan, bu mahalla remont etishadi, asfalt bo'ladi degan, hali amalda bajarilgani yo'q. Endi qachon bajariladi, buni Alloh o'zi biladi, insof bersa katakanlarga bo'lib qolishi mumkin, lekin kutamiz. Hozir bu mana shu mahallani to'g'irlaymiz, ta'mirlaymiz deb turib, sizlardan pul yiqqanmi, yiqmagan? Yiqmagan. Yiqmagan, ha? Ha, hokimiyatga ham pul qilib beramiz degan, lekin haligacha pul qilmagan. Xo'sh, mana shu o'rinda yana mutasaddilarimizga juda ham qolaman. Aynan mana shu ko'chadagi muammolar yuzasidan, ya'ni mana shu Parvoz ko'chasi Ahillik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan ko'cha muammolari yuzasidan Paxtaobod tuman hokimligi hamda mahalla faollari, mahalla raisiga o'z murojaatimni aytib o'taman. Aynan bu yerdagi muammolar qachonki hal qilinmasdan bu mavzuga yana va qayta murojaat qilaveradi. Salomat bo'ling.